Assalomu alaykum arkadaşlar, Humoqush TV kanaliga xush kelibsizlar. Sizlar bilan Zorif Otabek. Bugungi videomizda sizlarga 26-dekabrdan 30-dekabrgacha bo'lgan Moskva-O'zbekiston yo'nalishidagi aviabiletlar haqida ma'lumot berib o'tamiz. Marhamat qilib tomosha qiling. Demak, Moskva-Vnukovo Samarqand yo'nalishida Azure Air aviakompaniyasi tomonidan 26-dekabr kuni Moskva vaqti bilan 15:00 da aviabiletlar sotilmoqda. Biletlar narxi esa 24.500 rubldan 30 kilo bagaj, 5 kilo ruchnoy. Keyingi aviabilet Moskva-Vnukovo Namangan yo'nalishida Azure Air aviakompaniyasi tomonidan 27-dekabr kuni Moskva vaqti bilan 01:00 da aviabiletlar sotilmoqda. Biletlar narxi esa 25.000 rubldan 30 kilo bagaj, 5 kilo ruchnoy. Keyingi aviabilet Moskva-Vnukovo Farg'ona yo'nalishida Azure Air aviakompaniyasi tomonidan 28-dekabr kuni Moskva vaqti bilan 22:30 da aviabiletlar sotilmoqda. Biletlar narxi esa 25.000 rubldan 30 kilo bagaj, 5 kilo ruchnoy. Keyingi aviabilet Moskva-Vnukovo Andijon yo'nalishida Azure Air aviakompaniyasi tomonidan 30-dekabr Moskva vaqti bilan 02:00 da aviabiletlar sotilmoqda. Biletlar narxi esa 24.500 rubldan 20 kilo bagaj, 5 kilo ruchnoy. Keyingi aviabilet Moskva-Vnukovo Samarqand yo'nalishida Azure Air aviakompaniyasi tomonidan 30-dekabr kuni Moskva vaqti bilan 01:00 da aviabiletlar sotilmoqda. Biletlar narxi esa 25.000 rubldan 30 kilo bagaj, 5 kilo ruchnoy. Keyingi aviabilet Moskva-Vnukovo Namangan yo'nalishida Azure Air aviakompaniyasi tomonidan 30-dekabr kuni Moskva vaqti bilan 23:00 da aviabiletlar sotilmoqda. Biletlar narxi esa 25.000 rubldan 30 kilo bagaj, 5 kilo ruchnoy. Ajirtoshlar, bugungi videomiz shulardan iborat edi. Agar sizlarda qandaydir savollar bo'lsa, ekraningizda ko'rib turgan quyidagi raqamlarga telefon qilib, savollaringizga javob olishingiz yoki bo'lmasa, shu biletlarni sotib olishingiz mumkin. Sizlar bilan Humoqush TV kanali bo'ldi. Biz bilan qoling. Keyingi videolarda uchrashguncha, xayr, salomat bo'ling.